Bachkanalikni, haromlikni targ'ib qilayotgan vaynerlarga emas, xalqimga yuzlanaman, xalqimdan so'rayman, nima uchun sizni o'sishingizni, ilm olishingizni, zo'r bo'lishingizni xohlaydigan insonlarni emas, qayerdagidir haromi, iflos, valatizino, haromni targ'ib qiladiganlarga obuna bo'lasizlar, ularni ko'rasizlar, ularni qo'llab-quvvatlaysizlar. Tushuninglar, pastkash bo'lishlaringiz, pullaringiz bo'lmasligi, iflos bo'lishlaringiz, xor bo'lishlaringiz, Rossiyaga borib zo'r bo'lishlaringiz kimdan bog'liq? O'shalardan. Yana borib mehnat qilyapsizlar, yana o'shalarni ko'rib, kulib o'tirasizlar. O'shalar sizni ichingizdan yemiryapti-ku, o'shalar orqasidan siz zahri zaqumga botib, azobni yeb ishlayapsiz. Ertaga o'zingizni farzandlaringiz ham ilmsiz, hech narsaga yaramaydigan bo'lib, yana qul bo'lib, yana ishchi bo'lib borishadi. Man gapirsam, man kibr qilyapman, mani pulim ko'p, o'sha uchun gapiryapman. Lekin ular gapirsa, ular sizni vaqtingizni o'g'irlasa, ular sizga yoqadigan narsani qilishsa, lekin sizni aldashsa, ular yaxshi. Man haqni aytsam, man yomon. Yomon bo'lay, lekin tushunganlar uchun yaxshi bo'lay, tushunganlar uchun. Bu ifloslardan nima foyda? Onasini emsin kelsin, pulini bersam pamperslarni reklama qiladi. Ayollarning tagligini reklama qilib yuribdi. Shunaqa insonlarni hurmat qilishga arziydimi? Men unaqa insonlarga tuf deyman. E onasini emsin, dunyo qo'lida bo'sh tashlasin onasini emsin. Bitta jonim bor. Rasvo haromlarni qo'llab-quvvatlaydigan xalqni bu-ku. Bunaqa xalqni nima deyish kerak? Bunaqa insonlarni nima deyish kerak? Sizlarni ko'zlaringizni ochishlaringiz uchun shuncha narsa bo'ladi. Unisi telefon qiladi. "E, bunaqa gapirma, unaqa gapirma. Seni qamaymiz." To'xtamayman deyapman. Kim uchun? Shu xalq uchunmi? O'zini anglamaydigan xalq uchun to'xtamaymanmi?